Osiyo Kubogi finalida O'zbekiston bilan o'ynasak yaxshi bo'lardi. Qatar mezbonlik qilayotgan Osiyo Kubogining eng yorqin voqealaridan biri ushbu musobaqada ilk bor ishtirok etayotgan Tojikiston milliy terma jamoasining guruh bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tib, birinchi uchrashuvning o'zidayoq play-off bosqichlariga yo'llanma qo'lga kiritgani bo'ldi. Tojikistonlik futbolchilar nimchorak finaldan o'tish uchun Birlashgan Arab Amirliklari bilan kuch sinashadi. Qo'shnilarimizning yetakchi o'yinchilaridan Alisher Jalilov Rossiyaning metaratings.ru saytiga bergan intervyusida O'zbekiston terma jamoasi haqida ham fikr bildirib o'tdi. Ta'kidlash joizki, Rossiya futbolida tarbiyalangan Rubin, Neftmix, Baltika kabi jamoalarda to'p tepgan hujumkor futbolchi o'zbek futboli bilan ham juda ham yaxshi tanish. Alisher ham Tojikiston terma jamoasining bir necha o'yinlari singari O'zbekistonda ham faoliyat olib borgan. U 2022-2023 yillarda Olmaliqda o'ynagan. Ayni paytda esa o'z yurtida Istiqlol jamoasi sharafini himoya qilmoqda. Sportus sayti Alisher Jalilovning intervyu davomida O'zbekiston terma jamoasi haqida fikrlarini muxlislar e'tiboriga havola qilgan edi. Biz esa ularni sizlarga o'qib eshittiramiz. Osiyoda kuchli terma jamoalar bor. Bular Yaponiya, Janubiy Koreya, Eron, Avstraliya, Qatar va men O'zbekiston milliy terma jamoasini ham alohida ta'kidlagan bo'lardim. O'zbekiston termasi bilan o'rtamizda sirtqi raqobat bormi? Yo'q, albatta. Aksincha, biz do'stmiz, bir-birimizga muxlislik qilamiz, jon kuydiramiz. Ular ham biz ham Osiyo Kubogida uzoqroq borishimizni tilaymiz. O'zimga qolsa Osiyo Kubogining finali Tojikiston va O'zbekiston terma jamoalari o'rtasida bo'lishini istardim. Agar O'zbekistonliklar bizdan uzoqroqqa borsa, bundan faqat xursand bo'lamiz. Ular ham bizga juda shunday munosabat qiladi, dedi Alisher Jalilov. Ta'kidlash joizki, Tojikiston terma jamoasi qit'a chempionatining guruh bosqichida juda yaxshi o'yin ko'rsatdi. A kvartetidan o'rin olgan qo'shnilarimizning ilk uchrashuvi Xitoy bilan bo'lgan bo'lsa, unda durang qayd etildi. Keyin musobaqa mezboni qatarliklarga kichik hisobda imkoniyatni boy berdi. So'nggi turda Livan terma jamoasini 2-1 hisobida dog'da qoldirgan tojiklar guruhda 2-o'rinni olib play-offga yo'llanma olishdi. Jamoa gollariga Parvizjon Umarbekov hamda Nuriddin Hamroqulov mualliflik qilgan edi. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Srechko Katanets ertangi o'yin oldidan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Ertangi o'yin uchun hammamiz tayyormiz. Buning uchun bizda 7 kun vaqt bo'ldi. Tailandga qarshi uchrashuvda barchasini maydonda ko'rsatamiz. Hech qaysi futbolchi jarohatlar olishdan kafolatlanmagan, buni boricha qabul qilamiz. Biz turnir davomida yaxshi o'yin ko'rsatdik. O'yindan o'yinga raqiblar jiddiylashib borishi ma'lum edi. Ertaga juda qiyin o'yin bizni kutib turibdi. Tailand hali gol o'tkazmagan. Ular raqibga yaxshi bosim o'tkazishadi. Bu jamoaga qarshi maydonga tushish taqvim omadli kelganini anglatmaydi. Ba'zi muhim o'yinchilarimiz jarohat sabab yordam bera olmasa-da, qolgan barcha futbolchilar ertangi bahsga tayyor. Odiljon Hamrobekov turnir o'zining eng qizg'in pallasiga kirdi va play-off bosqichiga chiqqan barcha jamoalarni tabriklayman. Ertaga bizni tartibli o'yin ko'rsatadigan jamoaga qarshi muhim bahs kutib turibdi. Murabbiyimiz ta'kidlaganidek, biz uchrashuvga tayyormiz. Qaysi jamoa chorak finalga yo'l olishini noma'lum. Avvalo, diqqat e'tiborimiz ertangi o'yinga qaratilgan. Kechagi bahsdan avval aksariyat mutaxassislar Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasini favorit deb hisoblagan edi. Biroq Tojikiston g'alaba qozondi. Ularni tabriklaymiz. Biz ham eng yuqori natijani maqsad qilganmiz va uni amalga oshirish uchun harakat qilamiz. Tailand hali gol o'tkazib yubormadi. Ular tartibli himoyalanishadi. Jismoniy holat bilan bog'liq muammo yo'q. Maydonda ikkala jamoa ham bir xil sharoitda bo'ladi. Kim o'z imkoniyatlaridan unumli foydalansa, yaxshi natijaga erishadi. Hujum bilan bog'liq muammolar ustida ishlayapmiz. Jiddiy jarohat olgan jamoadoshlarimiz o'z klublariga qaytdi. Tuzalish ehtimoli borlar esa shifokorlar nazoratida ostida. Ularning biz bilan bo'lishi barchamiz uchun foydali bo'ladi.